Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilar. YouTube kuzatib, ayoq qo'l kuzatib kelyapsiz. Qachon kayfiyatimiz yuz qilar ekan deyapsiz. Bugun kayfiyatimiz yuz ular. To'g'risini aytsam, Qirg'izistonning Bishkekidan kelgan shvetlar haqida bo'ladi. Tozasi birinchi qo'l 4 milliondan 8 milliongacha baho etilyapti. Dastavkasi Anjon bo'ylab bekarga. Ikkigin normalli qo'chqorlari ham bor o'zini jaydari qo'chqorlarimizdan tozalari. Birinchi qo'l bemalol telefon qilishinglar mumkin Anjonda aylanishida. Shunday Hasan bu do'stimizga shunday telefon qilasizlar. Bugun kelibdi, bugun chorshanba haftasiga. Chorshanba ertaga payshanba gap chiqishi mumkin deb hozir tushirayotganini videoga olib kelgan. Olib shunday menga tashadi hozir. Montaj qilib qo'yib yuboraman o'zim ish qilyaptiruvdim. Hozir ish jarayonida ham qiziq ketyapti, to'g'risini aytganda Ufada. Ancha shunday videolarni ko'ringlar, agar video roligimiz yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'lmagan obuna bo'lib, balzasa qilib qo'yishinglar, esdan chiqarmanglar do'stlaringizga. Qani ketdik birgalikda tomosha qilamiz. Vapshi zo'r. Tozalar birinchi qo'l. Ulgurib qoling olishga. Har doim bo'ladi bu bola. Telefon qilishinglar mumkin, telefon nomerini qo'yib qo'yaman. Like bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana Qirg'izistonning bozorlaridan keldi. Mana bitta, ikkita, uchta aka. 4 milliondan bo'lsa bera olamiz uch ozini. Zo'r ko'chat bozorlar. Hurmatli obunachilar, aytaman mana kattaroqlaridan ham bor. Obshiy 35 ta kelgan soni. Mana anguslardan ham bor. Mollar kecha kechki payt keldi mana. Hammasi zo'r bo'zalar. Yemoq ichmoqlari ham. Boshlarini mana endi 8.5 dan deyapmiz. Tanlab kelishimdan. Optim narxda. O mayalarda ham bor, hozir ularni ham ko'rsatamiz. Mana. Bu yerlarda ham bor mana. Ular 7.5 million. 7 million deylari bor. Har xillar hammasi Bishkekdan kelgan. Ko'chat novoslar. Yemoq ichmoqlari zo'r. Orqalarini qaranglar mana novoslar. Mana. Novoslar mana. Yemlarni berdik, yeyishyapti mana hozir. Hozir narigi betda ham ko'rsatamiz. Oqtoy ham bor mana 5.5 million mana shu oqtoy. Mana oqtoyni orqalari. Mana bittasi, ikkita, uchta. Bu mollar o'zimiz jardari mesni bo'lgan. Ularni 4.5 dan berib olamiz. Mana qo'yani qirg'iz bo'zalar. Hammasi. Mana charchaganidan yotib ham qoldi bular. 4.10 million. Mana novoslarni ko'ringlar. Bizniki birinchi qo'l. Ramba o'zimiz olib kelib ko'proq uydan sotamiz. Uydan olib ketishadi bizda. Mana shularni mana 7 milliondan berib olamiz. Mana shuni, bunoni. Bunoni ham berib olamiz 7 milliondan. Aşti maşın ordagilari 7 milliondan. Tanlab olinaveradi. Dastavkasi Anjonning ichida hamma joyga qilib beramiz Anjonning ichiga. Bitta oladimi, ikkita oladimi mana bu qolar. Zo'r zo'r bu qolar mana. Mana bu qolar zo'rlar.
Sonra 35 dakika. Ama seni yemek içme oğlanı zor. Bana güzeller. Şu an cüğün alsa alçken eken sana bak.